Шахзода Матчанова 1987-yil 8-avgust sanasida Qoraqalpog'istonning Nukus shahrida tug'ilgan. U oilasida 3 farzandning o'rtanchasi bo'lib, bir akasi va bir nafar ukasi bor. Aktrisa san'atkorlar oilasidan bo'lib, uning bobosi O'zbekiston, Qoraqalpog'iston va Boshqirdiston xalq artisti Bayram Matchanov hisoblanadi. Shahzoda Matchanova o'rta maktabni tamomlab, jahon iqtisodiyoti va diplomatiya oliygohida ta'lim olgan. Oliygohda o'qib yurgan vaqtda u kino rejissyorlaridan birining e'tiboriga tushgan hamda uning taklifi bilan kastingda ishtirok etgan. Kastingdan muvaffaqiyatli o'tib, ilk marta 2007-yilda Aprel may nomli filmda suratga tushgan. Aktrisa ushbu filmdan keyin turli janrdagi filmlarda birin-ketin ishtirok eta boshlagan hamda shu orqali xalqimizga tanilgan. Shahzoda Matchanova bugungacha Qalb ko'zi, O'zimdan o'zimgacha, So'nggi lahza, Mehmonxona va Baron kabi 20dan oshiq bizga tanish film va seriallarda ishtirok etgan. Aktrisa hozirgacha o'zining ajoyib obrazlari orqali bir necha nufuzli mukofotlarga munosib ko'rilgan. Uning shaxsiy hayoti haqida. Shahzoda Matchanova 2016-yil noyabr oyida Muzaffar Masharipov ismli yigitga turmushga chiqqan. 2019-yilda aktrisa turmush o'rtog'i bilan ajrashgan. Bugungi kunda Shahzoda Matchanova 32 yoshda bo'lib, o'zining aktrisalik faoliyatini muvaffaqiyatli davom ettirib kelmoqda. Rolik so'ngida aktrisaning kelgusi ishlarida omad va zafarlar tilab qolamiz.